Oy, sabır aldın mı? Ha? Blogerning yangi videosunu ko'rmoqchi misiz? Sabr oling. Ya ya, bo'ldi, o'qimayman uni. Moto moto. Gloria. O'zlarini tanigandek tutdilarmi? Tutdilar. Nima Rayho? Eng yaqin do'koni siz tushunish kerak. Tez-tez o'qib tashang. Ko'z suvlarida chayqalib oqadi olmalar. Taqiq qo'y. Men esa gunoh istaram. İzohlarda yozib qoldiring, kecha betga nima yedingiz yoki eng katta orzuingiz nima? Bizga shunchaki faollik kerak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz Haymayli kanali obunachilari va bizni obuna bo'lmasdan o'g'rincha tomosha qilayotganlar, biz ham sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bu tungi qahramon sahna stand-up klubda navbatdagi soni. Siz bemalol kelib jonli tomosha qilishingiz ham mumkin. Buning uchun biz sahna stand-up klub ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarini qoldiramiz. Bugungi mehmonimiz, men televideniyada shu qodatim qolib ketgan ekan, nimagadir o'zimcha sirli boshlashga harakat qilaman. Bular uje ko'rib bo'lishgan ko'rasimda kim mehmonligini, to'g'rimi? Shuning uchun aktrisa Mahliyo Askaraliyeva, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Oldin ko'rganmiz ko'rsatuvmi? Ha. O'. Nimaga bo'lmasa yaxshi kayfiyatdasiz. Qiyin bo'ladi. Yo sizga, yo menga. Bu shunaqa ko'rsatuv. Kimgadir qiyin bo'lishi kerak, chunki ko'rsatuv hayotiy, hayotda hammaga yaxshi bo'lishi mumkin emas. Kimgadir baribir qiyin bo'lishi kerak. Shuning uchun tushuntiraman, birinchi bo'lib, men xabarim bor, ijodingizda nima yangiliklar bo'lganidan. Ana kuni Telegramda aytgan sheringiz keldi. Ha. Twitterda ham o'sha sher chiqdi menga. Va yana qayerlardadir hamma joyda balki o'sha balki boshqa sher ovozsiz ko'rdim aylanib keldi. Ha. Undan tashqari seriallardan ham xabarim bor. Shuning uchun menga umuman aytib berishingiz kerak emas ijodda nima yangiliklar bo'lganini. Ya'ni men xabarim bor. Sizning vazifangiz hozir birinchi bo'lib begani istalgan raqamga hozir hamma bilan birgalikda bitta telefon raqam yig'amiz, telefon qilamiz, o'sha odamga ko'rsatuvda ekanligingizni aytmasdan o'zingizni tanishtirasiz, men deysiz, Mahliyoman, Askaraliyeva, aktrisa deysiz. Tanimasliklari ham mumkin, meni ijodimdan xabardor bo'lmasliklari ham. Qarang, majbur ham emas. Va o'sha odamga ijodingizdagi yangiliklarni hammasini aytib berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Tayyormisiz? Mayli, telefoningizni olsam. Ha, bemalol. Chunki men hech qachon so'rab olmagandim, bu yerda qaranglar, nima bo'ldi. Har kuni ikki mahal telefonni aylantirgan olib chiqadi ko'chaga. Nimaga bu? Eptizi nimagaligini. Esinglarda bo'lsa, sotuv telefonlar endi chiqqanda mana shunaqa qolib yurishardi, Nokia'lar. Lekin ular yengilroq va kichkinaroq bo'lardi. Bu sizlarga shunaqa tuyulyapti, bu juda ham mustahkam rostdan ham. Bu juda ham mustahkam. Bu menimcha agar Mahliyoga qaysidir rollari yoqmasa, kerak. Juda ham kerak narsa. Xullas, kulmetring ochilmaydi. Okay. Jiddiy qarang. Bo'ldi mana. Ochilmayapti. Jaloliddinga qarash kerak. Ochildi. Ochildi, bo'ldi. Demak, bizda demokratiya. Har safar mehmon eng ko'p raqam tanlaydi. Qolganlardan bitta ikkitadan so'raymiz. Siz birinchi uchtasini aytishingiz mumkin. Kodi bilan. 90'lik. Yo yo yo, birinchi uchtasi plusdan keyin. Ovozi bor-ku. Shart shunaqa nima qilayman ham, ayting. 9 9 8. 9 9. O, zo'r. Nimagadir hamma shuni tanlaydi. Xo'sh. Endi kimdir ikkitalik kodi? 94'lik. 94'lik. Yana uchta raqam. 546. 546. O'zining nomerini aytish bo'lmasin. 546 55. Ikkitasini o'zim teraman, aytmanglar. Necha? 55. Voy, tova, urush bersalar-chi. Siz vaqtdan unumli foydalanib kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin yoki obuna bo'lmasligingiz ham mumkin. Kap-katta odamsiz, o'zingiz hal qiling. Chaqiryapti. Gudok bor.
Borgan sar hayajon kuchayib ketyapti mahliyoda. Ko'tarmayaptilar. Urush qolganmisizlar? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Man Mahliyo Asqaraliyevaman, aktrisaman. Salomatligingiz yaxshimi? Uzursiz bezovta qildim. Zarar yo'q qildim. Tog'ajon, qarang, men hozirgi kunda bir-ikkita yangi seriallarda tushyapman. Undan tashqari yangi she'riy kliplar chiqaryapman. Xudo xolasi. Ko'rganmikinlar, so'rang, ko'rganmikinlar. Gapiring. Xudo xolasi, shularni televizorda ko'rishingiz mumkin. Rahmat qizim, xudo omad bersin. Rahmat, tog'ajon, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, kattakon, umringiz uzoq bo'lsin. Kam kasal bo'lmang, sog' bo'ling. Xayr, tog'ajon. Xo'p, mayli, xayr, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, kattakon. Xayr, xo'p. Mana ko'rdingizmi? Nimaga siz xalq haqida bunaqa yomon fikrdasiz? Urushib bersa-chi? Duo oldingizmi? Oldingiz. O'zlarini tanigandek tutdilarmi? Tutdilar. Tog'a deganingizda labbay jiyan dedilarmi? Dedilar. Bo'ldi. Bir mehrli xalq bo'lsa shunchalik bo'lar. Menimcha yana ozgina gaplashsangiz, ovqat yedingmi o'zi deb so'rardilar. Qara. Havo issiq, sovuqlarni hech qo'ymadi, maslahatlar ham berardi oxirida. Xo'sh, qalay? Zo'r. Kayfiyat ko'tarildimi o'zingizda? Lekin rosa hayajonlandim. Bu boshlanishi. Ana endi asosiy qismiga o'tsak bo'ladi ko'rsatuvimizni. Menimcha Mahliyoga olqishlab qo'ysak bo'ladi. Haqiqatan juda ham zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Amaki sizga alohida, tog'a sizga. Yo'q, sizga tog'a, menga dada tarafdan. Sizga alohida rahmat. Judayam nurli odam ekansiz. Telefon ham porlab ketdi. Umringiz uzoq bo'lsin. Kasal bo'lmang. Niyatlaringizga yetib yuring. Yana nima duo qildilar? Men o'sha tilaklarni o'zlariga ham aytmoqchiman shunchaki. Ana endi qarang. Bizda 5 ta savol bor. 5 ta savol, 5 ta jazosi ham bor. Siz savolga javob berishingiz, javobini bilishga harakat qilishingiz o'zi umuman bizga kerak emas. Shunchaki telefoningizdagi kontaktlardan kimnidir tanlaymiz birgalikda. O'sha odamga telefon qilasiz, 40 soniya vaqt bor. 40 soniya ichida to'g'ri javob ola olsak, davom etamiz. Javob ola olmasak, demak siz o'sha savoldagi shartni bajarishingizga to'g'ri keladi. Undan tashqari oltin tuxum bor yoningizda, mana chap qo'lingizda. Undan foydalansangiz bo'ladi. Vaziyatingiz og'irlashganda bilmayman. U sizga yordam berishi ham mumkin, vaziyatingizni og'irlashtirishi ham mumkin. Nimadir shunchaki ana kuni Bobur Mansurov kelganda 5000 so'm pul chiqdi ichidan. Bilib bo'lmaydi. Xohlagan narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun boshlayveraylik, qolgani bo'laveradi. Bizda birinchi savol. Jazodan boshlaymiz. Nima uchun o'ynayotganingizni bilishingiz uchun. Demak, birinchi savolga jazo. Stories qo'yish kerak ekan. Nima deb? Osmondagi bolalar uchni yoqtirmaydiganlar, sizlar hali osmondagi bolalar to'rni ko'rmagansiz. Yo'q. Nimaga bunaqa shunchalik yomon chiqqanmi? Iltimos, kim tuzgan bu savolni? Shunchalik yomon chiqqan, men ko'rdim, yaxshi. Bilsa kerak. Aldaganim sezib qoldingiz. Yo'q, aldaganim yaxshi deb emas, ko'rdim deb aldadim. Hali men o'zimni ruhan tayyorlay olganim yo'q u kinoni ko'rishda. Yo'q, balki bajarishga majbur bo'lmassiz. Zulfiqor Musoqov bormilar Instagramda? Yo'qlar, qizlari borlar. Demak, yetkazib qo'yinglar. Balki atmetka qilib qo'yarmiz qizlarini. Chunki baribir yetib boradi, agar atmetka qilsak, ya'ni bekita degan narsam yo'q sizlardan degan ma'noda. Yo'q, agar atmetka qilmasdan qo'ysangiz g'ibat bo'lib qoladi. Atmetka qilib qo'ysangiz g'ibat emas. Orqasidan gapirmayapmiz-da. Siz o'ylab turing, ungacha men savol o'qilishtiraman. Balki majbur bo'lmasmiz bu shartni bajarishga. Demak, majbur bo'lamiz. Sizlar hali to'rini ko'rmaganlar. Sherni davom ettiring. Xo'p.
Yurtim senga sher bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor, o'z yurtin butun olam aro atagan tanho. Ular sheri uchta ko'piroq qanotida kumush misoli. Bir o'lka bor dunyoda biroq. Bo'ldi. Yo'qmi desa ekanman. Ma, mana shu joydan qolganini davom etish kerak. Bir o'lka bor dunyoda biroq bitilmagan dostondir bori. Ular vatanim manim, O'zbekiston vatanim manim. Ya? Ha. Mana shu joyni menga kesib beringlar, ko'rsat uni. Ne O'zbekiston vatanim manim. Nima? Bu nima hurmatsizlik? Bu hurmatsizlik emas. Bu alifboga hurmatsizlik. Bu so'zga, bu tilga, bu shoirga, bu vatanga hurmatsizlik. Bu ko'rsatuvga hurmatsizlik. Mayli qolganini kechiraman. Ko'rsatuvga hurmatsizlik bu. Yo, hammasi joyida, qara. Men hozir o'tdim shekilli. Yo, siz emas, birov aytish kerak bizaga. Yo, bo'lmadi. Misol uchun Aziza Zirak. Men tanimayman bir shekilli. Rostdan bilmayman. Aziza opa zo'rchivi. Ana endi tanimayman ham deyolmaysiz. Yo'q, to'xtang, Aziza opa zo'rchivi. Lekin eslamayapsiz ham. Eslamayapman-da. Qarang, kim bilishi mumkin? Aleksey aka. Aleksey aka. Yo'q. Keling, Aleksey brat qilib qo'yish. Yo'q, bilmayman. Xo'sh, kim bilishi mumkin? A Rifleneya Akmal. A? A Rifleneya Akmal. Yo'q. Bucha aniqa oyimlarning kontaktlari bilan ham aralashib ketgan. Oxirgi paytda bizani ko'rsatib kelganlar hammani kontakti hamma bilan aralashib ketgan. Bilmayman nimaga. Yo'q, rostdan anu telefon sim karta almashdi. Zamir Amajoningiz bilarlarmi? Voy, yo'q, bilmayman. Bilarlar deyshayapti. Oyizmilar? Nimaga siz hammangizni dugonangiz yaxshiroq biladi sizlar? Oilaviy qarindoshmiz hammamiz, yaqinmiz. Ha, sizlar shunchaki dugon emasmi sizlar? Yo'q. Sizlar qarindoshsizlar. Endi yaqinmiz, oilaviy yaqin. Ha, tushundim. Chunki qizlar bunchalik uzoq payt dugona bo'lib yurishiga ishonmasdim-da. Bunga qarab hayron qolardim, qarindosh ekan. Jamshid Art. Jamshid Art kim edi? Yo, bilmayman, bir shekilli tanimayman. Asilbek rassom. Tanimayman. Tanimaymiz. Hasan Atabayev. Yo'q. Nimaga? Nimaga bunchalik yo'q? Ha, mayli, qiling, atabak qiling. Yo'q, qore. Bilmaydi. Ha, bilmasalar qilmaymiz. Ha, bilmaydi ular. Taksi bolalar. Yo'q. Bolalar taksi bu To'g'ri Sodiqov ochganmi? Bu bo'lishi mumkin-ku? Vagiyev. Kim? Agar kimdir bilsangiz ayting. Ha. Так. Вы скажи мне бор. Йо'q. Gulruxga qilsak bo'ladi. Gulruxga qilsak bo'ladi. Nimaga? Chunki hozir balidada. Hamma hasadga chiday olaydimi hozir? Sher hozir kim yana biladi? Guliga xolasiz, Guliga qiling telegramda. Ha, telegramdan qilaylik. Faqat video bilan chiqmang. Balida har xil odamlar yurgan bo'lishi mumkin. To'g'risida? Bali manim, vatanim manim. Vatanim manim deydigan darajalarda o'n joy emas aka. Baribir vatanga qaytadigan joy. Sizga ham shunaqa dugonalaringiz bormi hozir Balida? Hozir Balida. Voy, tushib olmayapti. Sizlar nimaga u yoqda emassizlar? Sizlar nimaga u yoqda emassizlar? Endi bizda ishlar bor Toshkentda. Buning ishi yo'q Toshkentda. Har bitta gapingizda keyingi odam xafa bo'ladi degan-ku. Yo, bu paytda balida ko'tarmaydi. Soat 3 soat farqmi? Sarvar G'aniyev bor ekan. Tanimayman. Gulzoda Kung. Tanimayman. Gulzoda, ha, uni qildim. Qo'qon. Tanimayman. Xo'p, kimdan so'raymiz? Davlat kursdosh. Yo'q, Zamira ammamga qiling. Zamira amma. Zamira ammajon. Mana sizlarni deb hali ham lotinchaga o'tolmayapmiz. Nima telefoningiz kirilchada? Bilmayman. Hamma kontaktlar kirilchada. Men 90-yillarni eslab yozishga majbur bo'layapman hozir. Mana Mamtid boy o'zlari telefon qildilar. Bo'ldi, gaplashing, so'rang. Men so'ray olmayman hammangizdan. Ammo o'chmayapti. Nima u? Gulruh xon telefon qotganim, hali ham teriyot ekan. Bo'ldi. Vaqt eslab 40 soniya gaplashishingiz mumkin. Xo'p. Allo'dan boshlab vaqt ketadi. Xo'p. Mana bu sher sizga. 28 qator aytib berishlar kerak.
Agar ko'tarsalar. Alo. Ammajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mahliyoman. Alaykum assalom. Tuzingizmisiz? Rahmat. Yaxshi, ammajon. Rahmat. Yaxshi. Ha, o'zingiz yaxshimisiz? Ammajon, juda ham tez gapiraman-da. Bitta ko'rsatuv dedim. Ammajon, sizga telefon qilyapman. Hozir bitta she'r o'qib aytaman-da. O'qiyman-da. Shuni davomini ayta olasizmi? Mana qarang. Bilarmikanman? Ayt, mana eshting. Yurtim senga she'r bitdim bu kun. Qiyosingni topmadim aslo. Ammajon, mayli, telefon qo'yaman hozir, ko'rsatuv dedim, chiqib qo'yaman. Xo'p, xo'p, xo'p. Ammajon, katta rahmat sizga. Umringiz uzoq bo'lsin, kasal bo'lmang. Nima bo'ldi? Ana nima vaziyat tushuntiraman sizga. Nima bo'ldi hozir? Bu jazo o'ylab topilganda, men qaradim-da, bu juda ham qattiq jazo deb. Bu juda ham qattiq jazo. Buni bajarmaslikka Mahliyoga imkoniyat berishimiz kerak dedim-da. Juda ham oson savol tuzdik. Aha. Mana hamma biladigan she'r. Yurtim senga she'r bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. O'zingiz ham bilasiz to'g'rimi? Aha, demak topadi-da, shartni bajarmaydi degan niyatda edik. A siz hozir topolmadingiz-da? Ya'ni javob ola olmadik kontaktdan. Endi jazoni bajarishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni istoriya qo'yishingiz kerak. Stories qo'ying. Osmondagi bolalar 3ni yoqtirmaydiganlar, sizlar hali osmondagi bolalar 4ni ko'rmagansizlar. Tekst bilan gapirib qo'yishingiz shart emas. Video kerak emas. Tekst bilan yozib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz tagiga jonimga tegmalaring deb yozing. Video kerak emas deb xuddi anu jazoni yumshatotgan deb gapiryapsiz xuddi o'zingiz. Yo'q, men yumshatmayapman. Videoda bo'lsa studiya tanish bo'lib qoladi, odamlar biladi nima bo'layotganini. Shuning uchun tekstda men jazoni yumshatdim. Ko'rsatuv qancha davom etadi? Qachon o'chirib tashlashim kerak buni? Chiqib sraz o'chirib tasha olamanmi? Yoki 24 soat? Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Menimcha qarang, oxirida tungi qahramonda edim deb istoriya qo'ysangiz, hamma biladi nimaligini. Oxirida faqat ungacha matn yozib qo'yishingiz kerak. Qanaqa? Osmondagi bolalar uchni yoqtirmayotgan, yomonlayotganlar. Osmondagi bolalar. Kimda ko'rdim osmondagi bolalar uchni? Uchni. Nimaga ko'zingiz mayus? Yoqtirmayotganlar sizlar hali. Hali osmondagi bolalar 4ni ko'rmagansizlar. Yomon gap yo'q, rostdan ko'rishmagan-ku, to'g'rimi? Hech kim ko'rmagan hali osmondagi bolalar 4ni. To'rtni ko'rmagansizlar. Bo'ldi? Bo'ldi. Qani? Osmondagi bolalar 3ni yoqtirmayotganlar. Sizlar hali osmondagi bolalar 4ni ko'rmagansizlar. Senlar qilaylik shuni. Ha, siz ichyotmidingiz? Uzr. Iltimos. Men anuni bilmasdan o'chirib yubordim. Voy. Ha, bo'ldi, chiqdi mana. Bo'ladi, shuni qo'yib yuborish kerak faqat. Kim Mahliyoni Instagramiga obuna bo'lgan? Tekshirib ko'ringlar, rostdan tushdimi yo'qmi? Qo'yilmas hozir. Yo'q, qo'yilmadi. Endi qo'yibman. Ketdi. Hop, opa, ana endi tekshirsanglar bo'ladi. Borma? Yo'q, hali aylanmadi aka, endi. Ha, endimi? Siz kaskondamisiz hali ham deyman. Bo'ldi, chiqdi. Bo'ldi, demak shart bajarildi. Osmondagi bolalar 3 albatta tomosha qiling. Menimcha YouTube'da bor. 4-uncisini esa kuting. Biz davom etamiz. Bizda ikkinchi savol. Xo'sh, birinchi savoldan juda ham muvaffaqiyatli o'tib oldingiz. To'g'ri? Savolga javob ololmagan bo'lishimiz mumkin, lekin shart bajarildi, to'g'rimi? Javobni lekin o'zim bersam ham bo'lardi. Siz hammasini bilasiz, men ishonchim komil. O'shaning uchun kontaktlaringizdan so'raymiz. Chunki sen menga do'sting kimligini ayt, men senga sen kimligini aytaman degan. Jazo. Ikkinchi savol uchun. Rayhona Asadovani tanishmi? Ha. Rayhona Asadovaga telefon qilib, menga 5-6 rollar taklif bo'lganda, menga to'g'ri kelmagan uchun rad qilganman. Sani nomeringni berdim. Sanga to'g'ri keladi menimcha. Iltimos, bo'lsa kerak. Nima Rayho? Menga uydagilar yo'q deyshotdi. Nima Rayho? O'zbekchiligiga to'g'ri kelmas ekan. Deyishingiz kerak. Xullas, biz ham intervyularingizni ko'rib chiqdik. Men bu ishni boshlaganimda ancha yoshroq edim. 3 soat intervyu ko'rdim va ancha qaradim. Rayhona Asadova haqida gapirgan joylaringiz bor ekan. Biz prem dugonamiz, biz. Xo'p, shuning uchun eng yaqin dugonangiz siz tushunish kerak. Va mana o'g'il bolalarda qanaqa?
eng yaqin o'rtog'i eng katta problemalarni istochnigi har doim. O'rtoqlik shunga quriladi. Siz problemangiz bilan o'rtog'ingiz oldiga kelsangiz, u skorevsiy ustingizdan prosta kuladi. Men shunaqa tasavvur qilaman. Xo'p, shart nima ekan? Savol. Bu shart edi, savol. Savol. Kelajak bunyodkori. Voy, nima yo'q. Aytgancha tabriklaymiz, kelajak bunyodkori. Ko'krak nishoni. Medal. Medal. Kelajak bunyodkori medali qachon ta'sis etilgan? Voy, a bilaman. Siz bilishingiz kerak emas, siz boyagini ham bilardingiz. Yo'q, kontaktimdagilar qattan biladi. Men bilmayman. Shunchaki telefon qilasiz. Bunaqa medal borligini ham bilishmaydi. Bo'ldi, adamga telefon qilamiz. Ishonchingiz komilmi? Ishonchim yo'q. Bu yerda chunki keyinchalik adangiz haqida ham savol bor-da. Qanaqa savol adam haqida? Adangizga telefon qiling degan savol bor. Bitta ko'rsatuvda bir marta telefon qilish mumkin bitta nomerga. Mani ikkita adam yo'llagan bitta adam. Shuning uchun balki asrab qo'yarsiz deb men bu qo'ng'iroqni. Yo'q, boshqa hech kim bilmaydi bu savolni. Adangiz aniq biladimi? Adam aniq biladi. Bo'ldi, telefon qiling adangizga. Men eslatib o'taman, ikkinchi savol Yokidan, Yoki gapiradigan futbolkalari pastda manzillari bor, o'tib bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. Savolni o'zimiz o'ylab topganmiz yoki prosta ikki yozishga qo'ymaganmiz. Kelajak bunyodkor medali qachon ta'sis etilgan? Soatini so'raysiz. 40 soniya vaqt. Aha. Voy, adam uxlayotdimi kelle? Yana bir marta qilib ko'raman. Qachon? Hozir. Hali gudok ketyapti-ku. Yo'q, ko'tarmaydilar deb, bitta ko'tarmadilar, yo'q, ko'tarmaydilar. Aha, bo'ldi, yana bitta qilib ko'ring bo'lmasam. Endi tanishlik qilaman. Faqat adam telefonini o'g'ullar, mo'rs onam ham olib qolishar mumkin-da, xo'p? Adam telefonini o'g'illardan kez shikoyat qilasiz. Oyizdan so'ramaysiz. Yo'q. Oyiz bilmaydilar. Yo'q. Oyiz faqat adangiz qayerdaligini biladilar, e chaqirib beradilar, siz savol beradi. Bo'ldi, tushunarli. O'yin qoidalarini tushunib oldim. Azamjon, qalaysan, tushunsan? Ha, yaxshimisiz? Da, anaqa, Azamjon, vaqtingni срочно adamga ber telefonni. Yo, adam uxlayotdilarmi? Tinchlikmi? Yo, ha, normal, hammasi joyida. Mayli, mayli, ha, kim bo'la, ammamlar kelgan bo'lsa biladilar. Adamga ber. Ha, bu. Bo'yiga ammam yo'q keldi. Uni oilaviy xavotirda o'tirishdi hozir. Hammasi qosto, o'cha olishga qog'ozni. Nima savol? Az ko'tarmasdan, men bilmayman. Alo. Alo dadajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum. Tuzimsiz? Ha, adajon, anaqa tezroq gapiraman, bitta ko'rsatuvga keluvdim-da, adajon. Siz hozir tezroq gapiraman, bitta ko'rsatuvga keluvdim. Sizni hozir eshitishyapti-da. Adajon, kelajak bunyodkori medali nechinchi yil ta'sis etilgandi? Men hozir primoydamanmi? Yo'q, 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 prima emassiz. Prosta zapis ketyapti. Eshim bilan gaplashgani ham qo'rqadi odam. Yo, 17 yo 18 deb hozir aniq bilmayman. Bittasini, mayli, farqi yo'q, bo'laveradi. Bittasini aytavering. Va. Kelajak buni yaqqara. Baxt bo'ldi. Mayli, 19 bo'la qolsin. Bo'ldi, xo'p, adajon, bo'ldi. Telefon qo'raman chiqib. Xo'p, bo'pti. Ma adamla gap eshitaman uyga. Aniq gap eshitasiz. Aniq gap eshitasiz. Chunki ammangiz ham uyda bo'lsa-da, adangiz bildilar ko'rsatuvdaligingizni. Shuning uchun ko'tarmadilar telefonni o'zi. Va siz men birinchi marta bizani ko'rsatuvdan kimdir domashniyga telefon qilishi. Sen bilan gaplashgan qo'rqadi odam dedilar. Toshda gap eshitaman. Men uyda domashni jiringlab ketsa qo'rqib qolsam kerak hozir men. Nima? Domashni. Birinchidan apparat yo'q, o'zidan o'zi qanaqa jiringladi. Nechinchi yil ekan? Kelajak bunyodkori. Aha. Medali qachon ta'sis etilgan degan savolga dadangiz javob berdilar. 2019. 17 yo 18, bo'pti 19 dedilar. Noto'g'ri aytdilar. To'g'ri javob. Yoki to'g'rimidi? 2017-yil. 2017-yil olqishlab qo'yamiz. Sizda to'g'ri javob bor edi va tushunaman. Hisobga olinadimi? Yo'q, umuman yo'q. Shunchaki rostdan bilar ekansiz, lekin rahmat sizga jazoni bajarishga imkoniyat qoldirganingiz uchun. Rayhona Sadovaga telefon qilib, menga 4-5 ta rollardan taklif bo'lganda, menga to'g'ri kelmagani uchun rad etdim. Sani nomeringni berdim. Senga to'g'ri keladi menimcha. Gaplashib oxirida aytaman, lekin ko'rsatuv dedim. Oxirida, do'stlikning oxiridami? Yo'q.
Ne bakıyor bunu kanka? Yok, kongrak okur da mümkünmez etiş. Çıkıp ki kongrak siz böyledi. Yaraşı valesiyle. Bakın hadi pizza yiyeni borasıyla. Bilmiyorum, kakı borasıyla yaraşkanı. Adeta kakı borasıyla duganalı uğruş bası yaraşkanı. Baligi. Baligi? Kıvam ben. Rai keçer. Nima deyishim kerak? 5-6 kinodan taklif bo'lgan, men to'g'ri kelmagani uchun rad etgan men. Sen nomering berib yubordim, senga to'g'ri keladi. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan narsa ekan, uydagilar aytishdi, dadam qarshi. Mamta Sarvar Karimovga nima telefon qilib, qilmayman. Siz nimaga buni men qo'limdan olib o'qidingiz, men chalg'iganimdan foydalanib? Bu men telefon ko'tarmayapti telefonini. Demak, voy Sarvarga, sen men Sarvarga qilmayman. Yo'q, balki javob toparsiz. Ha, balki. Rahon ko'tarmayapti. Uje xafa. Uje sizdan xafa. İkinci variant var, Yulduz Rajabova'ya kılıp şuna kadar desek böyle. Yok, ona kılıp... Yok. Kamal gitas. Yok. Bu mesela Rayhan kurtarsın. Yazın isimiz, sırıçını. Kanak kılıp bana, iki tutuk onu birbirinin telefonunu kurtarmasın. Yok, sen kudu buluşun ko, uhla otken buluşun ko. İki de kreyin istiyor, sen kudu, bant, yok uhla yaptı. Hakikaten. Kurtarma yaptı. Kurtarmak için yapmaz benimce. Kimge kısak böyle diyene? Durdana kurbanı da gel. Yok, durdana kıymayım ben. Yok, kumak çıymaz onge. Onge kumak çıymaz. Ben üçte variant var. He. Turt'ta, Sarvar Karim falan var. Voy Sarvar Karim. O yüzden okul kaldı. Yok, bu ne kafamıyla bir oldu. Ama bırakken. Rayhan Asadova'ya bir gün numarından çıkıp kurarız mı? Kani kurtaradım. Eğer... Yok, bu numarım almıştırken ben de. Ozu bir gün adan çıkıyor siz, he? Yenge numarımdan kurmadım. Sizden kısak kurtaradım mı? Siz ataylab yo'q deyapsiz hali. Yo'q, mayli, mana yana qilib ko'raman. Qanaq qilib gudok borishi mumkin-da ko'tarmasligi mumkin. Yorulda bo'lish mumkin, rulda bo'lsa ham olmaydi. To'xtab qaytib chiqmaydimi? 3 marta qilyapti, nimadir vohmali ishdir. Gulruhga qilay. Qaysi gulruh? Validagi. Ko'tarmaydi. Audio yuborsam-chi? Yo'q, hisobmas. Audio qanaqasiga audio? Shunchaki minnat qilgan bo'lasiz. To'g'risida men mahliyoga qilaman. Qaysi mahliyo? Omonga. O'ki, u kinoda o'ynamaydi-ku. U mana kortometrajnimda o'ynagan. Hisobmi? Hisobmi? Yo'q, aktrisa o'lik faoliyatini ham boradi bu. Qayerga chiqib boradi? Bo'lsa kerak. Yo, men kinoda ko'rganmanmi? Ha, ko'rgan. Adiz Rajabov bilan o'ynaganman. Rustam aka filmlarda, Rustam aka filmlarda chiqqanlar. Shot ketdik, farqi yo'q. Dugonangizmi? Mahliyomi? Mahliyo Omon ham bizani ko'rsatuvdan sizga telefon qilgan dadasan. Va siz noto'g'ri javob bergandingiz. Yo'q, men ko'tarmaganman telefonni. Siz ko'tarmagansiz. Demak, hayot gardishi bir aylanib. Lekin agar Rayhon Asadova qaytib chiqadigan bo'lsa, unga ham aytamiz keyin. Hamma bilan urushamiz bu. Bu hamma bilan urushamiz. Ko'tarmaydi. Bu ham ko'tarmaydi. Nima endi? Nimaga sizdan hamma xafa? Yo'q, xafa emas. Prosta imna telefon ko'tarmaydigan odamlar bular. Voy, ol. Yo'q. Durdona ko'taraman dedi. Durdona qilmayman. Tak. Kimni qidiryapsiz? Omonni. Adashtib saxranis qilgan ekanman. Bo'ldi. Boshqa nomer yo'q ekan. Begonaga qildingizmi yo shunga qildingizmi? Yo'q, shunga qildim. Adash. Ozgina kutamiz endi, bilmadim. Balki topilar birorta nomer. Balki kimdir javob berib qolar. Qacha adayiz ko'tarmadim. Men qaysi savolga javob bera olmadim? O'zi nima men bu jazo qilamanmi? Esimda yo'q, nima bo'ldi o'zi? Shunda ortaga o'tkazinglar-da, nima bo'ladi? Mukofot. Vay, hali ham shuncha emas. Bu olmayapti turishi kerak, boshqa shart bajaring. Xo'sh. Biz boshqa shart bajarmaymiz. Saldan keyin yana qo'ng'iroq qilib ko'ramiz bu raqamga. Hozircha esa davom etamiz bizda navbatdagi savol. Uchinchi savol, uchinchi jazo. Uchinchi jazo. Diqqat, istoriya qo'yish kerak ekan. Yaxshi plastik jarroh kerak. Instagramda obunachilarim ko'paymayapti. Voy! Ko'p o'ylamaymiz, sразу savolni o'qib eshitiraman. Madagaskar multfilmidagi begemotning ismi nima? Moto-moto. Gloria? Moto-moto emas.
Begemotun ismi Gloria, yigitin ismi Motomoto. Ular munosabatlariga qarshimisiz? Va uni kontaktimdagilar bilish kerakmi? Ana, endi eng qiyin joyini topdik. Xo'sh. Sevinchga qiraylik. Sevinchga qilamiz. Ketdik. Sevinch kim? Vincham deb yozilgan. Vincham. Vinch demak Sevinch bu meni emas. Aha, masha. Siz prosta ishingiz borligi uchun aytdingizmi Sevinchga qildi? Aniq bilarmidi? Biladi. Biladi multik ko'radi-yu. Bu yaxshi. Men ham o'sha multik ko'rganman, lekin bilmas ekanman. Alo Vincha. 40 soniya. Sevinch, tezroq gapirma, eshitasanmi? Mana. Tezroq gapirma, eshitasanmi? Aha. Sevinch, ana Madagaskardagi begemot bor-ku. Xo'p. O'shaning oti nima edi? Motomoto. Xo'p, yaxshi ko'rgan qizini, ana postoyan glavniy gerayinasi bor-ku. Главный героиня бегемот Борку. Вахтам тугамадым. Азо умидим бар азгина. Вахтам тугамадым. Йок, мана 36. Все, табриклеймиз, рахмат. Табриклеймиз, зор, зор, зор. Бизде тугры жооп бар. Ва сиз история коймайсыз. Яхши пластик жарроҳ керак деп. Табриклеймиз. Давом этамиз. Осонгина ўтди бу раунд. Кейинги савол. To'rtinchi savol. Oho. Voy voy, nima? Jazo. Jazosi o'sha Sarvar aka. Boshlovchi sizning Instagram direktingizdagi oxirgi 7 ta xabarni o'qib yetish eshitiradi. Yo'y, itmo. Hammaga. Sizga ham, sizga ham, va albatta sizga ham. Hozir tegish kerak emas. Qarang, balki toparsiz javobini. Matematikada nechta raqam bor? Matematikada raqam yo'q. A, yo'q. Matematikada. To'xta, matematikada. Uzr. Yo, matematika so'zi. Raqam O'zbekiston 24 da bor. Matematikada 9 ta raqam bor. Xo'p, siz bilishingiz kerak emas menga buni. Son esa cheksiz. Kim biladi buni? Men javob berib qo'ya qoldim. Rahmat sizga. Lekin kimdir bilishi kerak. Adam biladi. Lekin bir odamga bir marta dedim. A, yo'q. Kim bilishi mumkin? Qarang, Muhammad Ali Abduqunduzov. Muyinzoda. Kim biladi? Murod sinf. Вообще, mushukcha. Mushukcha bor ekan. Mesarpaga qilaylik. Mesarpaga telefon qildim. Demak, kim bu Mesarpa? Berdiqulova. A. Biz Mesarpa Berdiqulovaga telefon qilyapmiz. Savolimiz juda ham oson. Matematikada nechta raqam bor? Birorta ham yo'q degan javob oldik Mahliyodan. Ko'ramiz Mesarap nima deb javob beradi. Qog'ozlarim qaytarib ber. Alo. Alo, Mesarapjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumsiz opajonim. Opajon, juda ham tez gapiraman. Bitta ko'rsatuv dedim. Tez gapirasiz. Kechiring, bitta ko'rsatuv dedim. Hozir sizni hamma eshitibdi. Mesarap, savol tushdi. O'shanga sizni tanladim, javob berishingiz kerak. Matematikada nechta raqam bor? Matematikada 10 ta? Aha. 10. Bor 0 10 bitta bo'ladi 0 bilan. Bitta javob. Bitta javob beting Masrabjon. Baxt bo'ldim. 10 bitta. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Telefon qo'raman chiqib. Birinchi javoblarni qabul qilaylik. Birinchi javoblarni qabul. Men ham shuni tarafdoriman, lekin dokument chatoq, oxirida bittasini tanla deganda, a, 0 ham bor. 11 ta dedilar. Va bu noto'g'ri javob, 0 bilan 10 ta, 0 bilan 10 ta. Va jazo istoriya qo'yish kerak emas, ha, 7 ta direktdan o'qib berish kerak. Va kerak sizga ham emas, menga ham emas. 9 ta. Ya, imkoniyat bor edi. Qanaqa? Mesarapa bilar ekanlar, aytmadilar taylab. Demak, biz to'g'ri javob ola olmadik va ana endi mehmonimiz Instagramlarda direktdan 7 ta xabarni o'qib eshitirishim kerak bo'ladi hammaga. Uzr. Bu mana aybim emas. Endi taqdir taqozosi bilan shunaqa shart o'ylab topdim. Mani umuman bunda aybim yo'q. 6 tasi sirasi bor. Bular atmetkali istoriyada, buni o'qimaymiz.
Yo direkt kiring. Mana qayerdaman? Yo bu yerga. Voy, yo bu yerdan o'qimang. Ayol zaproslardan o'qimaysizmi? Yo'q. Vo. Zapros demaganda. Mana zapros demagan maqlio. Mana zapros yozmagan. Bitta ko'ring. Kimlar bilan? Buni o'qimayman. Bo'ldi, o'qiring. O'qiring buni ham? Tez-tez o'qib tashang. To'xtang. Yo, audiolan qo'ymang. Audiolan iltimos, bir shakl. Yo, audio qo'y demagan-ku, o'qib ber degan-ku. Eshitib aytib beraman. Eshitib aytib. A, yo'q, bu yerda hammasi qanaqadir reaksiyalar, istoriyalarga. Oo, voy. Kim? Voqma qilyapman, menga ko'rsatuv qiziqroq bo'lsin. A, Miyasar berdi qo'lova. Audio-ku. O'zlari-ku? Yo'q, baribir audio-ku. Yo'q, menimcha o'zlarining ayblari bilan yutqazib qo'ysiz. Yo'q, qarang, yo'q, yetishda eshita, o'qib beraman, yo'q, bitta audioni eshitamiz. Voy. Miyasar opaga bir o'zi yaxshi gapirganman, ha? Nima qilasiz yoki yetti? Yoki yettitasini o'qib beraman, yoki bitta audioni eshitamiz. Manikini eshitasiz. Yo'q, yo'q, mana Miyasar opa yozganlarini. Ha, ular, ha, o'qing, bo'ldi, o'qing, o'qing. Yo'q, yutqazib qo'ydim, ha? Yo'q, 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 yaxshi. Hiç narsa yok ki bunda. İnternet ha. Nafas olmamı yaptılar. Tabi vereyim akoy vereyim. Bana bana bana. Ha, aylan şikayet edin. Tuz, hala açıma geldim mesmesler hanım. Huzur. Vay. Yetişte okuyayım sen, ilacı yok. Okuyduken narsa yok. Hami o audio bu yaptı. Ha, ben kop cebleşmeyeyim o Instagram'dan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qachon postga qo'yasiz? Ko'p bilan she'rlar, be, ertaga ertalab. Simbaga ham salom. Qiziq narsa yo'q. Yo'q, bo'ldi, o'qimayman uni. Iltimos, bo'lsa kerak. O'qimayman dedim, uni. Yürü o. Odam bu miysen? Tamam, o laptop kendim yok. Odam bu miysen? İki tip oldu. Obrizi karayın, obrizi deyip yazıştı. Bu kaysa resim gibi olsa gerek, üç tip oldu. Vay, hatta top oldu ismini. Ben top oldu geldim, yok onu uzun çıkıp oldu. Vay. O yüzden mi geçilip gitti? Kalesiz mahliya? Dib yazıştı. Haması fakat anu kuzçali, yürekçali, ismayelikli. Fakat o boyu korgan direktimdeki üstünden külüş yok, başka mır şekeri ki maçtı yok bile dedi mi? Boldu. Boldu, boldu. Yakşır o dermatolog gerek. Kim? Şunu yazılgan, bana, bana. Yakşır o dermatolog gerek. Nemeki sizden soruyorsun? Aa, siz soruyor gerek. Boldu. Yine bitti oku verem, boldu. Haliyot uzunmusuz. Kim? Haliyot uzunmusuz. Muhammadjon Rahmatov. Bitti hem kızığını topladım. Bitti kızığını toptum, oku vermedi yaptı da onu. Yo, ben şarvanda böyle var. Yo, oku vermedi. Uşan oku veremem. Yok, bir şey gerek yok. Ben geyim, kızık halde buysun. Yok, uzuz okuyor, oku iştirmeyelim. Yıktı mı video... Ne mi? Yıktı mı video? Benimki videoyum yoktu mu demokçı? Videoyum yoktu mu demokçı da ya. Rahmat sizge, cüneyem zirikarlı direktle girin içeri girmez. Rahmat sizge. Demek, beşinci savol, beşinci cazo. Dikkat. Sarvar Karimovga telefon kılıp. Hakim Buba serialı ikinci mavsumida Şükürullah İsrailov oynasa, men çıkmayman serialda deb aytas. Bir şey gerek ya, Sarvar aka hazili çunmaydilar. Sarvar aka, men saqizda yaxshiroq fikrdaman. Bir şey gerek ya, Sarvar aka hazili çunmaydilar. Sarvar aka, men saqizda yaxshiroq fikrdaman. Uff,
ya Xudo. Yo, balki savol topish oson bo'larmi? Qani, xo'p, savolingiz kelinchi. Xo'sh. Tuxum, ha, tuxum bor, kustaji. Tuxumdan foydalansangiz bo'ladi agar ahvolingiz og'irlashsa. balki tabletka chiqar. Ozodlik ozodlik haykalini AQShga qaysi davlat sovg'a qilgan? Voy. Juda ham oson savol. Shu oson savol. Bu agar shu savolga ham kimdir javob bera olmasa, majburmiz Sarvar Karimovga telefon qilgani. Diqqat. Erudirovni roq odamga telefon qil deyapti. O'lmasakami, eri? O'lmasaki. O'lmasaki qilamiz. O'lmasaki ko'tarmaydi. Ko'taradi-la. Chunki o'lmasaki deyapsiz-da, o'lmas deb yozib qo'ygansiz. Mana aka pakasi. Yo'q. Ha, bu boshqami? O'lmas yozilgan kirilchada. O'lmas? Ha. Boshqasi degan ma'nodami? Bu o'lmas. O'lmasaki didor. Aha. Nimaki didordagilar hammasi yordam kerak bo'lsa o'lmasakiga qiladi. Lekin Umar aka ham bilardi. Umar aka qilsam bo'ladimi hozir o'chirib? Aha. Yo, bilarlarmi o'lmasaki? Ha, tuxman bor, hali. Xohlasangiz foydalaning, xohlamasangiz shart emas. Ne ko'tarmildi? Alo. O'lmasaki, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzimsiz, marhamat. Qanaqasiz, charchamayapsizmi? O'lmasaki, ko'rsatuvdaman, srochno gapiraman. Ha. O'lmasaki, Amerikadagi ozodlik haykalini AQShga qaysi davlat sovg'a qilgan? AQShda qaysi New Yorkda? Maqsad New Yorkda o'rnatilgan. Yo'q. AQShga qaysi davlat sovg'a qilgan? Fransiya. Bo'ldi, o'lmasaki qovaraman, chiqing. Fransiya. Sizga bitta yaxshi, bitta yomon xabarim bor. Xo'p. Qaysidan boshlay? Yomonidan boshlang. Rayxonaga telefon qilmadik hali. Aha. Yaxshisi bu to'g'ri javob. Bu to'g'ri javob va siz Sarvar Karimovga telefon qilmaydigan bo'ldingiz. Xudoga shukr. Qarang. Men sizga imkoniyat beraman. Yoki Rayxonga telefon qilishimiz kerak bo'ladi. Ko'tarmayapti. Agar u shartni bajara olmasak, Sarvar Karimovga qilishimizga to'g'ri keladi. Ikkitasi. Agarda xohlasangiz, tuxumdan foydalanishingiz ham mumkin. Men lekin bilmayman, vaziyatingiz yengillashadimi, og'irlashadimi. Mening unga vapshe aloqam yo'q. Tuxum. Demalo. Tepasidan bossangiz ochiladi. Ha, yo'q. Ha, mana qarang. Opa. Boy, kechak muzika ham qo'yamiz. Qog'oz bor ekan. Mana, qog'oz. Lotincha yozilganmi? O'qiy olmaydi. Aka. Xo'p. Bitta she'r o'qib bering, mazza qilsak. Shortik? Ha, yo'q. Ha, bitta she'r o'qib bersam shart bajarmas ekanman. Bo'ldi, o'qing. Yo'q, sharti bor, agar mazza qilsak. Yo'q. Ya'ni biz hammamiz bir ovozdan shu qarorga kelishimiz kerak. Ya'ni, ha, haqiqatdan zo'r bo'ldi degan qarorga. Demak, xalq hal qilsin. Qanaqa bilamiz mazza qilgan? Etimiz junjiglashdi. Datchigilar bormi? Datchigilar? Bor. Mazza qilayotganingizlar. Bor. Voy. Men bilaman, odamlar mazza qilayotganini qanaqa aniqlasa bo'ladi. Sheral Jo'rayev konsertlarida ko'rganman. Bunaqa qilib tursa, mazza qilgan bo'ladi. Bunaqa qilayotgan payjondagilarga qarab tursa, prosta ko'chirayotgan bo'ladi. Xo'sh. Tanlang, yo sher aytib berasiz, yoki Sarvar Karimovga telefon qilasiz, yoki Rayhon Asadovaga. Buncha tanlov hech kimda bo'lmagan bu ko'rsatuvda. Sher aytib beraman. O'qib bersa bo'lmaydimi? Yo'q, umuman aytib berish kerak. Nima deb yozgan? O'qib bering deb yozilganmi? Aytib bering deb yozilgan. Aytib bering, aytib yozilgan. Obrazga kiryapsiz hozir. Yo'q, men eslab olmayapman. Ana uni ayting. Qaysi? Yurtim senga sher bitdi. Davomini. Uni to'liq bilmaysiz ku, demoqchi. Boshqasi. Birorta zo'r sher. Gimnni aytib. Ha, gimnni aytib bersangiz bo'ladi, faqat hammamiz turishimiz kerak. Keling, boshqasini aytamiz. Yo'q, o'sha hamma yo'q. Yo'q, kerak emas, oson yigit zotiga. Qizlardan ko'ra osonroq yigit zotiga. Давайте вот честно, раз и навсегда. Да, yigit zotiga ham oson emas, но qizlardan ko'ra osonroq. Bo'pti. Sheroq beraman. Iltimos, mazza qilinglar. Sarvariga telefon qilish niyatim yo'q. Chunki hazili cho'mmaydilar ular. Jahllar chiqib ketadi, sen bo'limda qilsam. Sizdan yo'q bo'lsa, Mahliyoxon dedilar. Yo, bu joyi ha. Lekin ungacha bo'lgan fikrlarga men qo'shilmayman. Selli havolarda to'zg'iydi mezon.
o'zgarar kunlarning yam yashil rangi. Derazang ortida bahaybat osmon kaftimdek oynaga boqadi g'amgin. Ko'zimga ko'zgu tut men nur istaram. Ortingdan ergashib keldim ataylab. Meva yo'q, taqiq yo'q. Sen bor. Gunoh bor. Derazang ortida kuz suvlarida chayqalib oqadi olmalar. Taqiq qo'y. Men esa gunoh istaram. Bunisi kerak. Men ta'sirlanib ketdim. Men ko'rsatuvdaligim esimdan chiqib ketdi. Ajoyib hurmat qilamiz kelgan mehmonni. Şart bajarish kerakmi yo'qmi? Yo'q, maza qildinglarmi? Olqishlab qo'yamiz. Mahmudas Karaliyeva bugungi tungi qahramon mehmoni bo'ldilar. Sizga katta rahmat. Kimidir xafa qilgan bo'lsangiz, mana bunga umuman aloqam yo'q. O'zingiz uzr so'raysiz va men taylan keladi. Voy, sovg'a bormi? Albatta. Sizga Yokidan sovg'amiz bor. Bu Malajes futbolka bugun she'r aytib berganingiz uchun. Rahmat. Ana kuni Islom Malikalik ko'ribsiz, havas qiluvdim. Rahmat katta. Ko'rdingizmi? Islom akada qorasi, sizda oppoq. Islom akada ham yo'q bundan. Qilib bermaymiz ham. Qilib bermading bo'ldi. Qilib bermaymiz ham Islom akaga. Siz esa kanalga obuna bo'ling va har kuni sizni sahna stand-up klubda kutamiz. Keling, juda ham ko'p shoular, har xil dasturlar bor. Izohlarda yozib qoldiring, kecha aytgan nima yedingiz yoki eng katta orzuingiz nima? Bizga shunchaki faollik kerak. Salomat bo'ling.